Hamaga assalomu alaykum, assalomu alaykum do'stlar, salom olmasizlar. Sizlar bilan yana Graf 24, Graf 24 qaytdi desak ham bo'ladi. Ancha aytdik, bir sizni boshladik sekin-sekin, do'st emas. Xo'sh, do'stlar. Nima desam ekan? Hammani zeriktirgan kristal, lekin soqqani zo'r beradigan kristal bilan boshlaymiz. Bugun ham yaxshi soqqa qilamiz degan umiddamiz. Chunki shu da eng zo'ri shu. Eng zo'ri shu. Vampir ham zo'r, Blinka ham zo'r. Eng zo'ri bu da. Vampir ham lekin bir versa yomon berib qo'yadi do'stlar. Onasini endirib berib yuboradi. 4x, 5x, 3x lar birdan. Qani buni kristalda ko'raylik, 2 millionmi, 3 millionmi foyda bo'lsa chiqib yuboradik. Deymizda. Yana harakat qilib ko'ramiz. Sizni bilasizda 3.5 kayfsin boshlandi mana. Kichkintasi sekin-sekin. Yaxshi summada ushladik, ushlaganda ham minimumga qaytib oldik va ketdik. O'zimiz strategiya. Strategiya olsam, esilada deb umid qilaman. 3 kayfsin yoki undan kattaroq kayfsin bo'lsa minimumga qaytiladi. Ungacha 2x oshirib boramiz. 2x, 2x, 2x. Va albatta bu strategiya sizlarga zo'r qo'l kelishi uchun akkaunt azartga kirmagan Games ko'p o'ynalmagan akkaunt bo'lishi kerak. Eski bo'lmasligi kerak qisqasi. Yangilangan fikrlarni tashlab qo'yganman Telegram kanalimdan topasizlar. Bu mega pari. Mega pari ko'ramiz. 768 ming. Va mana 2x1 kelsa. Kattaroq summada koeffitsient 3ga yetib bormasa ham olsa bo'ladi. Hozir ham yaxshi foyda bo'ldi. Menga qaytaraman chunki yo'q risk. 1.5 millionga oshirgandan ko'ra 2-chi marta 1.5 million olgan bo'lardim hozir. 3-chi marta 1.5 million olganda lekin brutor ular ekanmiz. Brutorga brutor. 208 ur qo'yar ekanmiz. Mayli. Bu 3 marta 1.5 million tikkan bo'lardik. 208 olish uchun shu joyi bor. Joy o'ynaydi. Mana to'g'ri yarim. Yaxshi bizga. Bo'ladi shunaqa. 192 mingga borganda yaxshigina ushlab qaytursak bo'ladi. Voy, ham 192 mingga qaytdik. Havo issiq. Og'izlar qurib ketyapti. Xo'sh. Mazada bu o'yin mazasi zeriktirmaydi odam. I yana Graf 24 promokodi bor do'stlar. Undan ro'yxatdan o'tib qo'ysanglar, biladi 192 mingni bermadi-ku. 300 da berasanmi? 1-2 yaxshi. Ko'p. Biz bitta berdi-da. Undan ro'yxatdan o'tib qo'ysanglar, bonuslarni zo'rlari bor. Bonuslarni asosiy pulga o'tkazish u ham muammo emas. U ham qo'limdan keladi. Uni ham o'rgatib olaman. Xo'sh, yaramas. 9 million qo'yib oldik. Sekin millionga qaytamiz. Super koeffitsientlar, super summalar yutmayman. Sekin summani ko'paytirib, sekin qaytib qo'yamiz. Sekin qaytib qo'yamiz. Yaramas. Zato asab buzarlik yo'q hozircha. Yaxshi shu tomonlari. Mana koeffitsient zo'ri. Ana. Kelsin 1.5 millionda ushlab berganda onalarni endirib yuboradi degan. Xo'sh. Bila oxirida azartga kirmayapti. Sekin chiroyli yakunlayman degan paytda azartga kirma. Mana bunaqa videolardan berib tur. Wow. Mana bunaqa videolardan berib tursang yarashadi. Shu 2.5 million bo'ldi.
Minimum yaqayt 11 million qilib qo'yamizmikan endi shunday? 10 ming so'm naqd pul qo'shib yuborsammikan o'zimni? Ketdi onasi. Ketdi. 11 millionga harakat. Bo'ldi. Chiqdi 11 million. 8 koeffitsiyent. Bular koeffitsiyentlarni ham zo'rlarni beradi-da. Shunchaki to'g'ri tanlangan strategiya, to'g'ri tanlangan promokod. Все. Boshqa narsa kerak emas. 8 koeffitsiyent bitta skin qo'lamiz. Yaxshi ko'rgan koeffitsiyentlarni bittasi. И mana shu pik joyda videoni to'xtatamiz. Video yoqqanmiz albatta do'stlar, sizlardan like, kommentariy, podpiska yoki hamma narsasini manglatinglar. Nima deymiz do'stlar? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, charchamanglar. Bang.